Salom qiziquvchilar. Iltimos videoroliklarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ayolning sinasidan bo'ysa olish uni jinsiy yaqinlikka tayyorlaydi degan fikr keng tarqalgan. Aslini olganda bunday emas. Ba'zi ayollarning ko'kragi qarib muzdek qotib qolgan bo'ladi. Boshqalarniki esa shu darajada sezgirki, sinani silab sepalash ularni lazzatlanishga olib keladi. Vaholanki ko'pchilik ayollar sinasidan so'rilganda chuqur huzur sezsalarda, bunaqangi qiliqni yoqtirmaydiganlari ham yo'q emas. Sinadan so'rish har ikki tomon uchun juda foydali bo'lganini erkak avval aniqlab olish kerak. Siz uchun ko'kragiga nihoyatda ehtiyotkorlik bilan qo'l urishingiz lozim albatta. Va tez orada siz sinalar bilan tashqi a'zolar o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aloqadorlik borligini tushunib olasiz. Mana shu ikki qabarg'ini o'pish, so'rish yoki silab sipalash yo'li bilan iydirilganda ko'pchilik ayollar tashqi a'zolari yana ham aniqroq suyuqlik bilan to'lgan peshob xaltasida chuqur lazzat sezadilar. Shunga qaramay boshqa ko'pchilik uchun chamasi bunday aloqadorlik yo'q ko'rinadi. Bu g'alati tuyulishi mumkin, ammo ayol ko'kragining hajmi yoki go'zalligi uning o'pish, surish yoki yalab-yulqalash erkalashiga lazzat olishiga aloqasi bo'lmaydi. Agar er yetarli darajada sabr toqatli va zukko bo'lsa, u holda aloqadorlik yoki sezgirlik yo'qdek bo'l tuyulishiga qaramang. Muntazam ravishdagi ehtiyotkorlik bilan bo'ysa olish, silab sipalash, erkalab suyish orqali bir necha oy mobaynida harakatga keltirishi mumkin. Asablar aloqadorligi hamisha mavjuddir. Bunday aloqadorlik rag'bat bo'lmaganligi bois harakatsiz bo'lib qoladi. Shuni ham eslatib o'tish kerakki, homilador va emizikli ayol sinasidan sut keladigan joydan so'rish qat'iyan mumkin emas. Bu islom shariatiga ko'ra maqbul ko'rinmaydigan holatdir. Shuning uchun bu narsalarga juda e'tiborli bo'lmog'ingiz darkor. Ehtirosli bo'salarni takomillashtirish er-xotin juftliklar bir-birini ehtirosli bo'salar bilan silayotganda birinchidan og'iz va yuz mushaklari bo'shashtirilishi lozim. Og'iz va tilning bo'shashtirilishi ehtirosli bo'salarga imkon yaratib beradi. Chunki ana shunda siz sherigingizning lablari va tiliga tegishdan chuqur huzur, halovat oladigan bo'lasiz. Qisilgan va tarang tortilgan og'iz sezgirlikning kattagina qismini yo'qotadi. U sherigingizning og'ziga mahkam yopishish o'rniga u bilan olishuvga chog'lanadi. Ana shu ish ro'y bergan taqdirda ham yomon tegishi va bo'sh kenglik hosil bo'lishi sababli bo'lsa o'zining lazzatini yo'qotadi. Shuni unutmangki, chuqur o'pishish paytida o'zingizda bo'sh kenglik qancha kam qolsa, qoniqish shunchalik maroqli bo'ladi. Ikkinchidan, yodingizda bo'lsin. Ehtirosli bo'lsa deyarli barcha hissiyotni sezish, hid, did, hatto eshitishni qamrab oladi. Xuddi shuning uchun ham siz badan gigiyenasi va sog'ligingizga sinchkovlik bilan e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Ishoramizki, mavzu orqali sizga kerakli bo'lgan ma'lumotni taqdim eta oldik. Aniq fakt kanalda qoling, siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.